Senga yo'qol degandim-ku. Bu yuvoring ishda bola bilan qayerga suqaman? Odamlar yerdan ajrashibdi deyishmaydimi? Ayol kishi ovqatni faqat mazali emas, chiroyli ham pishirishi kerak. Dasturxonga tortganda ishtahani ochib yorsin. Gulnora Zakirovna kim? Men. Kelinglar. Odam savdosiga qarshi kurashish bo'limida kapitan Mirohunov qarshilik ko'rsatmasdan men bilan yurishingizga to'g'ri keldi. Assalomu alaykum. Ovqatni kim olib kelaman? Jonidan qani kelingchi. Meni tanidingizmi? Go'zalligini qaraylar buni. Bekorga chaqirmagandirsiz? Men Jamilaman. Qani kelingchi bu yoqqa. Bu otam, onam uchun. Va yoshligiga qaramasdan sen badnom qilgan qiz Jamila uchun. Guldi oilamizni badnom qilding. Maras. Eshitaman. Brezikimi bu? Xuddi shunday, navbatchi eshitadi. O'z aybimga iqror bo'lmoqchiman. Tinchlikmi? Men odam o'ldirdim. Hozir qayerdasiz? İsmi şarifingiz? Jamila. Familiyangiz? Shuhrat qizi. Yoshingiz? 18. Marhumni taniysizmi? Ha. İsmi nima edi? Rustam. Nimaga o'ldirdingiz? Shaxsiy masala. Xo'sh. Shuning uchun o'ldirdim. Nima bilan o'ldirdingiz? Sanchiq bilan. Nechchi marta urdingiz? Bir marta. Olib keting buni. Nima deysiz uka? Dastlabki tekshiruv natijalari bo'yicha qotillik mana shu yerning o'zida sodir etilgan.
Sanchiq bilan bir marta turganmi? Ha, bir marta turgan. Tafsilotlarga to'g'ri keladimi? Ha, to'g'ri keladi. Davlat aka. Davlat aka. Ha? Anora, Anora opa. Davlat aka, Anora opa, ular bilan telefonda gaplashdim. O'zingni bos, o'zingni bos, o'zingni bos. Nima bo'ldi? Telefonda gaplashdim, o'zini o'ldirmoqchi. Ana yerga o'tir. Anora opa. Nima bo'ldi? O'zini o'ldirmoqchiligini aytdi Anora opa. Qaysi Anora? Qo'yibman Davlat aka. O'zing bosib oldingmi? Bo'ldi, endi boshla. Qo'rqmasdan gapir. Anora opa o'zini o'ldirmoqchiligini aytdi. Qachon aytdi? Hozir aytdi telefonda. Yana nima dedi? Bo'ldi, boshqa hech narsa demadi. O'zimni o'ldirmoqchiman dedi. Bo'ldi. Shu gapni aytdi. O'zingni bos. Qayerdaligini aytdimi? Qayerdaligini bilmasimdan oldin telefonni o'chirib qo'ydi. Boshqa hech narsa demadi. Aytgan gapi faqat bu jamiyatga sig'mayapman deb telefonni o'chirib qo'ydi. Bo'ldi. Bo'ldi. Nimadir qiling. Bo'ldi. Hozir. Hozir sen tinchlanib o'zingni bos. Bir yüz ikki mi? Sen o'zingni bos. Bo'ldi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Topamiz, topamiz. Bo'ldi. Xavotir olma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sen o'zingni bos. Tinchlanib ol. Bo'ldi, yig'lama. Borib daming ol. Bor. Kech bo'lib qoldi. Bu yerda yurma. Tur. Qani? Bu yerda o'tirish mumkin emas. Topasiz, Anora opa. Topamiz, topamiz. Qayerda bo'lishi mumkin? Otasi kelmagan bo'lsa. Qayerda bo'lishi mumkin? Demak, ko'chada qolgan. Ko'chada, ko'chada. Yo'q. U yerda emas. Qayerda bo'lishi mumkin? Anvar. Bu Anvar. Yoqqa qara. Yoqqa ke. Hozir. Ha, Davlat aka. Tinchlikmi? Tinchlikmasda. Nima bo'ldi? Men ancha vaqtgacha bo'lmayman. Meni so'rasa, muhim ish bilan ketdi deb aytdi. Xo'p, biron narsa deysizmi? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Anora. Choydan iching. Rahmat, baraka toping. Sizning bog'ingizda bir gulingiz bor ekan. Shunga biz sovchi bo'lib keldik. Kim ekan u gulimiz? Ismi Sitora bo'ni. Bizni ukamizni ismi Botirjon. Shu muassasangizda ishlab ketgan. Quruvchi usta bo'lib. Botirjon. Taniyman, yaxshi yigit. Ha, bizning ukajonimizni qo'llari gul. Qiladigan ishlari hammaga yoqadi. Yaxshi yigit, aqlli. Ha, ko'rdim. Yaxshi yigit. O'sha qizingizga biz sovchilikka keldik. Agar rozi bo'lsangiz, qizingizni taqdir bo'lsa, biz qo'llamoqchimiz. Taqdir qo'shib qo'ygan bo'lsa, biz hech kim emasmiz. Faqat sababchi biz xolos. O'g'limizga so'rab keldik. Shu qizingiz juda ham yaxshi ekanda, shu qiz shunaqa yoqib qoldi bizga, qandoq bo'lsa ham bizga berasiz endi. Faqat endi Sitora xonni opa singillari bordi. Ulardan ham so'rash kerak. Mayli, mayli. To'g'ri. Kimni oldidan o'tish kerak bo'lsa, o'g'limiz uchun qilamiz endi. Ish qilib, to'y bo'lsin, yaxshiliklar bo'lsin, to'ylar bo'lsin. Baxtli bo'lish. Biz bunga qarshi emasmiz, xursandmiz. Rahmat. Baxtli bo'lishsa, oilali bo'lishsa, biz ham xursandmiz. Rahmat. Dargohimizdan bitta baxtli qush uchsa, biz ham xursandmiz. Rahmat, rahmat sizga, rahmat sizga. Rahmat. Ruxsat bersangiz opajon, 9-chi guruhga borib qizlarni ko'rib kelsak. Albatta, albatta. Boramiz xudo xolasa, to'y qilamiz. Thank you.
Marhumani taxminan soat nechilarda ko'rdingiz? Chamasi 15-30 larda. Aha. Ko'prikni ustida turdik. Mana shu tomondan oqib keldi. Tushib olib chiqdik. Mana shu yerdan olib chiqdinglarmi? Aha. Qana qilib ko'rib qoldingiz buni? Ko'prikdan o'tayotib ko'rib qoldik. Bu tomonga o'tayotganmi deylar? Ha. Yaxshi. Kimligini bilasizmi? Yo'q. Kim ko'rdi bu holatni? Men bilan ikki to'rt odam ko'rib qoldi. Yana shular? Rostdan tanimaysiz-a? Yo'q. Yaxshi. O'rtoqlar shu yerdami? Ha, shu yerda. O'rtoqlaringiz ismi nima? Bahrom. Doston. Ha, biz voqea joydamiz. Yaxshi, aloqaga chiqaman. Prokuror keldi. Yaxshi. Rasmdagi qizni taniysizmi? Yo'q. Yaxshilab qarang. Yo'q, tanimadim. Salomatlik tilayman, o'rtoq prokuror. Demak, aniq bilmaysiz. Yo'q. Yaxshi. Sizlarni ma'lumotingizni kiritdim. O'rtoq prokuror, tezkor guruh rahbari Shonazarov bo'laman. Vaziyat bo'yicha axborot bering. O'rtoq prokuror, qizimizning yoshi taxminan 18-20 larda. Tan jarohati borligi aniqlanmagan. Guvohning tafsiloti bo'yicha qiz ana u tomondan oqib kelgan. Keyin uni ko'rib, ikkita bola mana bu yoqqa olib chiqqan. Hozir ekspertimiz ish olib bormoqda. Aniqlash ishlari ketmoqda. Shaxs hali aniqlanmadi. Yo'q, shaxs aniqlanmadi. Navbatchi xodimimizning aytishiga qaraganda, tanish aloqaga chiqqan. Hozir kelib qolish arafasida. Shaxsini aniqlab, menga ma'lumot bering. Xo'p, bo'ladi. Tushunarli. Jamiyatimizda shunday qizlar toifasi paydo bo'lganki, ularni maxsus maktab-internatlar va ixtisoslashtirilgan kollejlarda o'qitib, tarbiyalashga to'g'ri kelmoqda. Bugun shahrimizning shimoli-g'arbiy tomonidagi Anhor qirg'og'idan 19 yoshli qizning jasadi topildi. Ma'lumotlarga ko'ra, maxsus ixtisoslashtirilgan kollej internat tarbiyalanuvchisi bo'lgan Anora Vahobova o'z joniga qasd qilgan. Shu o'rinda savol tug'iladi. Nima uchun bu qizga o'xshagan ayrim yoshlar maxsus internatlarga tushib qolishmoqda? Buning sababi nimada? Ularning hayoti nima uchun bunday yakun topmoqda? Bu qizlar jamiyatga moslashib keta olishmayaptimi yoki oila, mahalla ularni qabul qilishni istamayaptimi? Shu va shunga o'xshash masalalar to'g'risida jiddiy o'ylab ko'rish vaqti yetmadimikin? Buni muhbirimiz davom ettiradi. Mayli, unda sizlarga ruxsat. Xo'p, rahmat. Meni shu yerga chaqirtirishgandi. Ha, sizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani yuring shunda, borib ko'raylik. Yuring. Sekin, ehtiyot bo'ling. Qani keling. Rahmat. O'ting. Anora, nima qilib qo'yding? Sen-ku Anora.
Ularni topaman. Topaman. Men. Men. Seni bu ahvolga solganlarni baribir topaman. Albatta topaman. Qoshingni qaro dedilar, qora qosh ukam yor yor. Ko'rsat qoshingni men bir ko'ray jonim ukam yor yor. Kızı çağım geldiniz mi? Korumagenizi değil, mersinini bir kestim. Gelişini bilerdim de bala. Şunun için seni kutup oturdum da. Ki otur. Otur akı. Yetimliğini maligini yakışı bulamaz bala. Bala, bu yetimlik uygulu fakat sabır taqat bilen yengiş mümkün. Sen özün çidamlıysa, yana hem çidamlı. Oyunun 15'i karangı bulsa, 15'i yarık bulam. Senin hali yarık günlerin aldığında. Mama, atanası yokların yetim değişmedi mi? Ahir benim atam ham, anam ham var ki? Hayatta cüdayım kıynalıp gitgeninde, şırın, kuvançlı günlerini istedim, yok mu? Ozi hiç kuvançlı günlerin bulgen mi senin? Kaçan kursan bu, ne sen bula? Mama can, fakat bile sizi korgen de kursan bula. Yana çi, yana kaçan kursan bula? Uzak peki buğumlarınki de. Bunların öyle hiç kimlerine uğruşmazdı. O şekiller hayatındaki en yarık kullardı. Hal vakti kulların kurt geledi bula. Eğer seni kimdir hafa kılsa, o'sha buyinikida o'tgan kunlarni, baxtiyor kunlarni eslar. Hammasi iziga tushadi. Yaxshi bo'l. Senga dalda bo'ladi, bolam. Tushundingmi? Senga bir rivoyat aytib beraymi?
Eşitesem? Hı hı. Kadımda bir poşa buldum. Uşa poşa barmağına takılgan tülle üzügünü hiç geçmesin. Dikkat bile eşit. Çünkü üzükte şunday hıslat varken ki şah bahtiyar tümüde onge karasa gamgin bulup kalardı. Aksınca gamgin bulgeni de karasa çehrası yarışıp giderdi. Bunu sırrını hamma bilgisi keler. Ama soruşki poşşağdan cürat git olması gerekiyor. Bir günü en yakın vaziri yürek yutup sora. Şahan şahım, bu müzikiniz, keyfiyetinizi özgürtürüşke kaldı. Bu müzikte kanda hikmet var deyip sora. Şunda poşşa kulüp bu müzikte hiç kanaka sırrı yok. Onu kuzige yazılgan hikmette deyipti. Kan aytçı, onda kanda hikmet yazılgan, bilesem mi? Men o'ylasam, vaziri bu hikmatli so'zni ayta olmadi. O'shanda kulib poshsho debdi. Uzugimga shunday hikmatli so'zlar yozdi. Bu kunlaram o'tar ketadi. Shuning uchun qayg'uga botgan kunim uzugimga qarasam, xursand bo'laman. Aksincha, quvonib ketganimda qarasam, quvonch tark etadi. Senam uyda kimdir xafa qiladigan bo'lsa, xafa bo'ladigan bo'lsa, o'sha xursand kunlaringni eslagin, xo'pmi? Hamma narsani yengasin. Unda har kuni qaytarishim kerak ekan. Ha. Bu kunlar ham o'tar ketar. Oddiy odamlar oddiy hayot kechirishadi. Hamma tinch, totuv, xotirjam va yaxshi yashashni istashsa kerak. Men ham xuddi shuni istayman. Oddiy odamlardek o'z uyini pokiza saqlashni, o'zi yaxshi ko'rgan ishi bilan shug'ullanishni, bir-biroviga kulib, shirin gapirishni, mudom hol-ahvol so'rab, ko'ngillarni ko'tarib yurishni xohlayman. Va bir kun kelib, buni o'zimga kasb qilib olishni orzu qilaman. Yaqinlarim ham menga dalda bo'lsa deyman. Agar katta bo'lsam, uzoqlardagi chiroyli, baland imoratlardagi o'qishlarni bitirib, albatta o'zimning qishlog'imga kelaman. Va yaxshi odamlarni yaxshilik qilib yuruvchi odam qilib tarbiyalashga, ularga yordam berishga o'zimni bag'ishlayman. Men albatta o'sha kunlar kelishiga ishonaman. Zero, yomon odamlardan ko'ra yaxshi odamlar ko'paygan yaxshida. Dunyo juda yam go'zal. Dunyo juda yam go'zal. Unda nafas olish esa meni yanada baxtiyor qiladi. Men aslida qayerlik ekanimni, kim ekanligimni shu yerda turganimdagina his qilaman. Quyoshning taftini, meni qanchalar yaxshi ko'rishini his qilaman. Chunki men quyoshning qiziman.
yon tog'zor ichidagi bir guldayman. Gap tonlar ichida lol, qora ko'zlar ichra ko'k ko'zman. Men quyoshning qiziman, ammo eng baxtsiziman. Bilmam kimman nasabim, mavjudman keraksizman. Rangsiz nurman misoli, biroq hanuz jimdirman. Dardlarim dunyo qadar, aytolmayman yolg'izman. Bir bor qarang ko'zimga.